tushunarli. Kelgan ikkinchi omonat savol bor edi. Ikkinchi savol shuki, bir singlimiz ish boshlagan ekanlar, reklama beryapti ekanlar har ijtimoiy tarmoqlarga, masalan, video qo'ng'iroq orqali yo SMS orqali yo ovoz orqali virtual zino shunga o'xshagan ishlarni qilamiz. Soat faloncha so'm, daqiqasi faloncha so'm deyapti ekanlar. Keyin bu odamga bu qilayotgan ishingiz noto'g'ri, zino bilan bir xil bo'ladi desa, yo menga faloncha akam bo'laveradi, tirikchilikda aybi yo'q deganlar, shuning uchun qilaveraman deyapti ekanlar. Shunga bir maslahat berib o'tsa, shariat bo'yicha virtual zino qilish o'zi aslida mumkinmi? Virtual zino deganda ikkita nomahramni o'zaro bir-biriga ovozli shunaqangi fahsh holatlarga yo'l qo'yish. Shuni aytyapsiz-da, to'g'rimi? Video orqali yo bo'lmasa SMS yozadi bir-biriga yo bir rasm jo'natamiz, shunga o'xshash. Mana shu bugungi kunda ommalashib juda ko'p oilalarni ichida muhabbatga dars ketkazayotganligi, oila mustahkamligini ya'ni tahlikaga solayotganligi ma'lum. Menga ko'pchilik yozyapti shunaqa narsalarni. Ayollar yozyapti. Ayollar yozyapti, shikoyat qilyapti turmush o'rtog'idan. Turmush o'rtog'i ayoliga bemuhabbat bo'lib qolgan. Nimaga desa, telefonda, SMS'da begona erkaklar bilan, begona ayollar bilan siz aytayotganga o'xshagan fahsh gaplarni, har turli zinoga targ'ib qiluvchi mavzularni gaplashib o'tirishar ekan. Buni hozir endi siz aytayotgandek, bu zino emas, bu halol, bu tirikchilikni aybi yo'q kabi gaplar bilan oqlashga urinish, u o'lganni ustiga tepgan bu. Dard ustiga chipqon bu. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda a'udhu billahi minash shaytonir rojim va la taqrabu zina degan. Zinoga yaqinlashmanglar degan. Zino qilmanglar emas. Zinoga yaqinlashmanglar degan. Qarash zinoning vositalaridan, gaplashish nomahram bilan hudud haddi bilmasdan chegaradan oshib fahsh gaplarni gaplashish zinoga olib boruvchi yo'l. Quloq eshitsa olib boruvchi yo'l, ko'z bilan ko'rsa olib boruvchi yo'l, qo'l bilan ushlasa, keyin zino qilsa hammasini tasdiqlaydi. Juda qiyin masala zino bilan, zinoga aloqador masalalar bilan inson o'zini tajriba qilib ko'rmaslik kerak. Inson o'zini tajriba qilib, men qani qayoqqacha borar ekanman desa, chuqurga yaqinlashganda tushib ketib qoladi, orqaga qaytishga yo'l bo'lmay qoladi. Yusuf alayhi salatu vasalom, Yusuf alayhi salatu vasalom, payg'ambar alayhi salatu vasalom, Allohdan vahiy olib turgan zot. Mana shunga o'xshagan mavzularni xulosasi, iddaosi natijasida aytganlarki, وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي إِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ إِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي deganlar. Men o'zimni, nafsimni oqlamayman. Nafs har doim yomonlikka buyurib turadi. Nafs halolidan lazzat olmaydigan qilib qo'yadi, haromga ishqiboz odamni. Nafsni vazifasi shu. Haloldan lazzat ola olmaydi, keyin haromga ketib qoladi va bu odamning hayotdagi mutlaq baxti, saodati sinadi. Halolib turibdi, telefonda boshqa ayollar bilan fahsh gunoh ishlarni o'ziga halol sanab olib mashg'ul bo'lib yuribdi. Og'ir jinoyat bu. Og'ir jinoyatki, buni halol sanasa, na'udhu billah, dindan chiqib ketish ehtimoli bor. Dindan chiqib ketish ehtimoli bor. Endi telefonda gaplashish, SMS yozish, videoda bir-biri bilan ko'rishish zino deb nomlanadi-yu, lekin bular had joriy qilinadigan zino emas, lekin o'sha zinoga olib boruvchi zino. O'sha haqiqiy zino naqadar harom qilingan bo'lsa, bu ham shunaqa harom qilingan. Haqiqiy zinoga guvohlar bilan, e'tirof bilan isbotlansa, dunyoda jazosi bor. Unga olib boruvchi gunohlarga oxiratda jazo bor.
Dünyadaki cezanı hem bazı ulamalar keltiradi. Zinanı etrafı da palakat. Biz palakat deyimiz ki, sal şeyvede yapırken de, felaket aylanıp yürüdü. Zinanı etrafı da. Na'udu billah, ailege her hıl başka narsalarga uruş ihtimali var. Bazı tecrübedeki adamlar eytedi ki, ayol zinoga, erkek zinoga moyil bo'lsa, o'sha oilada kambag'allik, faqirlik, muhtojlik arimaydi. Masalan, butun boshli oila ketyapsiz, Alloh ko'rsatmasin, boshqa tomondan to'satdan kelib bitta kamaz bosib ketsa, iymoningiz bo'lsa, ibodatda bo'lsangiz yutqizadigan narsa yo'q-da, lekin harom xarish ishlarida bunaqa noto'g'ri narsalarni halol sanab olib yurgan paytingizda shunga o'xshagan hodisa bo'lsa, ko'zingizni oching. Alloh taolo bir ogohlantiradi, ikki ogohlantiradi va ya'fu an kasir, yana ogohlantirishi mumkin, lekin iza akhadha robbi, agar ushlasa yomon ushlaydi. To'satdan ushlaydi. Sizga ko'p imkoniyatlarni berib bo'lgan bo'lish ehtimoli bor. Endigisida ushlasa u yomon ushlaydi. Orqaga yo'l qolmay qolishi mumkin. Shuning uchun bunaqa narsalarda ha deb nafs xohlagan masalalarni izlab yurmaslik kerak. Wala taqrabuz zina, Qur'onning ochiq oyati. Zinoga yaqinlashmaslik kerak. Bir marta qaradingiz begonami, ko'zni boshqa yoqqa qochish kerak. Ayollar telefonda muloyim gapirmaslik kerak begona erkakka. Dag'al gapirish kerak. Alo. Yo'q. Xo'p. Bo'ldi. Ingichka qilib bu qarshidagi odamni ko'nglini olishga harakat qilib to'g'ri emas. Lahnul qaul yomon ayollarni ovozini muloyim qilib qarshida boshqa tomonda turgan erkaklarni o'ziga jalb qilishga urinishi to'g'ri emas. Shuning uchun bundan ogoh bo'lishimiz kerak. Xo'p.